Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Bo'stonliq tumani Nurobod mahallasida joylashgan Pargos mahalla fuqarolari yig'inida. Mana shu mahallamizdan o'zida maktab, bog'cha, masjidlar bor. Ko'rib turganingizdek, mahallamiz mana shunaqa asfalt bo'lgan. Mahallamizda juda ham tinch mahalla, o'zgacha fayzi bor. Hozir kirib hovlimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda kirganda darvozaxonamiz joylashgan. 3 ta mashina sig'adi va o'ng tomonda 1 ta mashina uchun yamali garaj qilib qo'yilgan. Garajimizda yamidan tashqari suv ham bor. Uyimizda 23,5 sotix, 8 ta xona va 1 ta xoli bor. Uyimizda g'ishtdan ko'tarilgan va uyimizni yarmidan ko'pi bog' qilingan. Videoyimizdan oxirigacha ko'ringlar, sizlarga bog'ni ko'rsatib o'taman. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, hamma sharoitlar bor. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, zelenoy zona qilib qo'yilgan, chiroyli gullar ekilib. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda bemalol yana uy qurishga joylar yetarli, yoki basseyn qursanglar ham bo'ladi. Bu yerga tapchan qo'yib qo'yilgan, yozda o'tirib dam olish uchun. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hattoki mana shunaqa tandira ham bor. Chorvachilik va bog'dorchilikka qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu binoyimiz molxonaga mo'ljallangan. 20 tadan 30 tagacha mol boqsa bo'ladi bemalol. Ko'rgan bo'lsangiz, juda ham uzun molxona. Bu yerda ham eshigi bor va yana bitta joyda eshigi bor. Bu yerda hojatxonamiz joylashgan va bu yerda katta bog'imiz joylashgan. Bu yerda 150 tub terak bor va har xil mevali daraxtlar ham bor. Bu yerga bor o'tirmadim. Bu yerga kelganda bemalol o'zingizlar guvohi bo'lishingiz mumkin. Bu bog' sug'orish uchun polivnoy suv ham bor. Hozir uyga kirib xonalar bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda aslida oshxona, lekin hozircha vaqtinchalik kladovka qilib qo'yilgan. Bu yerda kirganda prixojayimiz joylashgan. Va bu yerda kirganda xolimiz joylashgan. Bu yerda o'tirib dam oladigan joyi. Bu yerda bitta xonamiz bor, lekin kladovka qilib qo'yilgan. Uy a'zolari kamchilik bo'lgani uchun mana shunday kladovka qilib qo'yilgan. Va bu yerdan kirib xonalarga kirib ketsa bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma xonalarimiz razelni bitta koridor orqali kiriladi. Bu yerda spalni joylashgan. Bu yerda zalimiz joylashgan. Bu yerda ham ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta xona, lekin kladovka qilib qo'yilgan. Bu yerda spalni joylashgan. Bu yerda detskiy spalni joylashgan. Uyimiz 2 qavatga mo'ljallangan, bemalol tomini ochib, 2-chi qavatini ham qurib olsangiz bo'ladi. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Bu yerda ham bitta xona qo'ysangiz bo'ladi. Chunki tashqarida yana bitta oshxonamiz bor. Bo'yit o'tganimdek. Bu yerda hammom joylashgan. Va bu yerda hojatxonamiz joylashgan. Bu uyimizni 60 ming deyishyapti, yana kelishiladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.